Lixiang Li 9 Ultrani 2026 рестайлинг variantidan kutayotganlar uchun до рестайлинг ni pulida berib yuboriladi. Oq rang, kichkina lidarlik, o'sha 280 km to'ktirayotgan katta батарейка ligi. Xullas, eng full, akalar, краска lari top toza, hech qanaqa aybi, ishi, kamchiligi yo'q. Прямой nomingizga chiqadi, notarius patarius qilib o'tirmaysiz. 10 kun без номер surib haydasangiz ham bo'ladi. Xo'p, Michelin ballonlarda, двойной пневмоподвеска, раздвижной порог, kichkina lidarlar, katta panoramalarda, бесключевой, слепой 360, oqqa oq salonlik, обдув, обогрев, massaj, kutni takni massaj qiladi bu. Холодильник, hamma наворот bor, ikkitalik monitorlar, xidab, midab, 4000 kilometr yurgan, 5000 ga bormagan, 4000 чем-то ham bo'lgan, холодильник tepasini katta monitorlar, o'zgartirishlar kiritilgan, раздельный капитанский 3 qatorlik сиденья larda, orqalarida ham massajlarigacha bor, chetlari o'sha bronza qilingan, oqqa oq. Hozir bu mashinalar 70 ming, 71 mingga chiqib ketgan, akalar, 2025i, 26lari 72, 73 ming bo'lib turibdi. A buni narxi 63 700 ga срочный ga pul yechishga berib yuboriladi. Ulgurib qolinglar, bosib.